Xayrli kun barchaga. Assalomu alaykum, yoshlar. Bizning radio to'lqinlarida siz salom, tabrik yo'llashingiz mumkin bo'lgan sahifa o'z faoliyatini boshladi. Bizda esa birinchi qo'ng'iroq bor. Alo. Alo, assalomu alaykum, radiom bu? Va alaykum assalom. Albatta, siz radioga tushdingiz. Qayerdan qo'ng'iroq qildingiz? Ismingiz nima? Men Maftuna, Toshkentdanman. Maftunaxon, eshitamiz. Marhamat, salomlaringizni yo'llashingiz mumkin. Har kuni sizni tinglayman. Dadam bilan maktabga ketayotganda ham doim eshitamiz. Odamlar yaqinlariga salom aytishyapti deb kulib qo'yardilar. Hozir dadam meni eshityaptilar. Assalomu alaykum, dadajon. Charchamayapsizmi? Dadajon, uyimiz juda huvillab qolgan. Uyg'onsam, ishga ketgansiz deb o'ylayman. Dadajon, sizni juda sog'indim. Maktabda hammasi yaxshi. Baholarim 5. Men a'lochilar ro'yxatidaman. Dadajon, hali ham nega uyga qaytmayapsiz? Balki ishlaringiz ko'pdir, lekin sizga bir gapni aytmoqchiman. Bizga ko'p pullaringiz kerak emas. Yonimizda bo'lsangiz bo'ldi, dadajon. Men siz bilan birga nonushta qilishni, maktabga birga borishni judayam sog'indim. Agar hozir meni eshitayotgan bo'lsangiz, bitta jilmaying, men his qilaman. Dadajon, iltimos, tezroq uyga qayting. Men sizni judayam yaxshi ko'raman. Xayr, dadajon, meni eshitdingiz deb o'ylayman.